Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Hammangizga ma'lum, hozirgi kunda COVID-19 xastaligini keltirib chiqargan koronavirus bilan bog'liq pandemiya holatini boshdan o'tkazib turibmiz. Ushbu ma'ruzamizda COVID-19 xastaligining hozirgi holati va unga nisbatan qilinayotgan prognozlar to'g'risida gaplashamiz. Ismi sharifim Baxtiyor Sheraliyev. Xitoy Xalq Respublikasi Janubiy G'arbiy Universitet doktorantiman. Ma'ruzamiz avvalida koronavirusning o'ziga xos xususiyatlari to'g'risida gaplashsak. Koronaviruslar deb nomlanuvchi viruslar oilasiga mansub musbat zanjirli RNK saqlovchi viruslar guruhi hisoblanadi. Bular nihoyatda mayda viruslar bo'lib, ularning o'lchami 80 nanometrdan 220 nanometrgacha boradi. Hozirgi paytdagi pandemiyani hosil qilgan SARS-2 koronavirusining o'lchami 150 nanometr atrofida hisoblanmoqda. Virusning kapsida, ya'ni uning atrofini o'rab turgan oqsil qobig'i yuzasida tojni eslatuvchi mayda glikoprotein uchlar mavjud. Buni ushbu rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda u to'q yashil rangda tasvirlangan. U orqali viruslar hujayra bilan bog'lanadi. Ushbu viruslarning asosiy manbasi asosan semizuvchi va qushlar hisoblanadi, ya'niki issiqqonli hayvonlar. Bu viruslarning shu paytgacha 40 ta turi aniqlangan bo'lib, ularning 7 tasi odamga o'tishi va odamda turli xil kasalliklarni keltirib chiqarishi aniqlangan. Ushbu kasalliklar orasida nafas yo'llari bilan bog'liq kasalliklar ustunlik qiladi. Jumladan, hozirgi pandemiyaga sabab bo'lgan koronavirus ham asosan nafas yo'li kasalliklarini keltirib chiqarmoqda. 3-chi slayd. Xo'sh, viruslar hujayraga o'zi aslida qanday bog'lanadi? Ularning hujayra ichida ko'payish mexanizmi qanday? Bu to'g'risida ham biroz to'xtalib o'tsak. Dastlab viruslarning hujayra bilan bog'lanishi quyidagi mexanizm asosida sodir bo'ladi. Hujayramiz yuzasida hujayra ichiga kiruvchi moddalarni nazorat qiluvchi maxsus glikokalikslar bo'ladi. Ushbu glikokalikslar bilan koronaviruslarning yuza qatlamidagi glikoprotein uchlar o'zaro bog'lanadi. Buni quyidagi rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Bu bog'lanish davomida hujayra virusni o'zining ichiga kirishi kerak bo'lgan biror bir komponent sifatida ko'radi va u hujayrani ichiga kiradi. Virus hujayra ichiga tushgan paytda uning genomi, ya'niki musbat zanjirli RNKsi hujayra sitoplazmasidagi ribosomalar bilan bog'lanadi. Ushbu bog'lanish natijasida polimeraza fermenti sintezlanadi. Bu polimeraza fermenti virusning eng muhim tarkibiy qismi bo'lib, u virusning ko'payishiga asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Virus polimeraza fermenti ana o'sha yerda virusning asosiy genomini replikatsiya qiladi, ya'ni ko'paytiradi. Yangi genomning manfiy zanjiri esa virus kapsidini, ya'niki uning atrofidagi oqsilni hosil qilib beradi. Hosil bo'lgan kapsid oqsili va polimeraza hosil qilgan musbat zanjir birgalikda yangi virusni yaratadi. Xuddi mana shu jarayon bir necha yuz ming marotaba takrorlanaveradi va natijada hujayra sitoplazmasi ichi yangi viruslar bilan to'ladi. Hujayra ichini to'ldirgan virus uni portlatish yo'li bilan nobud qiladi. Xuddi mana shu yo'l bilan bir hujayra o'z hayotini yakunlaydi va hujayra ichidagi viruslar yangi hujayralarni zararlashni boshlaydi. 4-chi slayd. Koronaviruslarning asosiy manbai ko'rshaparaklar hisoblanadi. Lekin koronaviruslar odamlarga ko'rshaparaklardan to'g'ridan-to'g'ri yuqmaydi. Odatda bu yuqish oraliq xo'jayinlar orqali amalga oshadi. 2002-2003 yilgi SARS epidemiyasida oraliq xo'jayin vazifasini svit mushuklari amalga oshirgan. 2012-2013 yillar davomida sodir bo'lgan MERS epidemiyasida esa bu oraliq xo'jayinni bir o'rkachli tuyalar o'tagan. Hozirgi pandemiyaga sabab bo'lgan SARS-2 koronavirusida oraliq xo'jayin hali hanuzgacha aniq o'rnatilmagan. Dastlab yanvar oyida bu oraliq xo'jayin ilonlar deb ko'rilgan bo'lsa, fevral oyiga kelib oraliq xo'jayin sifatida
sutemizuvchilardan pangolinlar ko'rila boshlandi. Lekin mart oyining so'ngiga kelib, ushbu ikkala oraliq xo'jayin to'g'risidagi versiyalar shubha ostiga olinmoqda. Sababi, oraliq xo'jayinni aniqlash virusga qarshi kurashdagi eng muhim kalit omil bo'lib xizmat qiladi. Oraliq xo'jayin aniqlangandan so'ng, epidemiologlar dastlabki 0-chi virus yuqtirgan insonda aniqlab olishadi. Bu esa virusning qanday kelib chiqqani va u epidemiyaga, undan so'ng pandemiyaga qanday qilib kelib qolganligi to'g'risidagi ba'zi bir savollarga javob topishdagi eng muhim omil hisoblanadi. COVID-19 xastaligiga sabab bo'luvchi koronavirus dastlab qayerda va qanday kelib chiqdi? Bizga ma'lumki, ushbu koronavirus Xitoyning markazida joylashgan Wuhan shahridagi dengiz mahsulotlari va yovvoyi hayvonlar sotiluvchi bozordan kelib chiqqan. Ana o'sha yerda dastlabki, demak, virus va odamning kontakti yuzaga kelganligi to'g'risida xabarlar mavjud. Shundan so'ng virus Xitoy bo'ylab va Xitoydan dastlab, demak, Xitoyning qo'shnilari hisoblangan davlatlarga va u yerdan Shimoliy Amerikaga, Yevropaga va bundan so'ng esa boshqa davlatlarga tezlik bilan tarqala boshladi. Yangi koronavirus ham boshqa viruslar singari odamga yuqqandan so'ng bir necha muddat davomida o'zining inkubatsion davrini o'taydi. Ana o'shandan so'ng esa odamda turli xil simptomlarni hosil qiladi. COVID-19 xastaligidagi simptomlar nimalardan iborat? Mutaxassislarning kuzatishlari bo'yicha bunda eng asosiy 3 ta simptom bu, demak, isitma chiqishi, quruq yo'talning bo'lishi va organizmdagi umumiy holsizlikdan iborat. Bunga qo'shimcha ravishda yana bir nechta qo'shimcha simptomlar kuzatilmoqda. Jumladan, balg'am ajralishi yoki hozirgi paytda Yevropa populyatsiyasi bilan bog'liq hid bilishning, tam bilishning yo'qolishi bu 30%dan 66%gacha bo'lgan virus yuqtirganlarda kuzatilmoqda. Bundan tashqari nafas qisishi, muskullarda yoki bo'g'imlardagi og'riqlar, tomoq og'rig'i, bosh og'rig'i, sovqotib titrash, ko'ngil aynishi, ba'zan esa qusish, juda kam hollarda esa burun bitishi, diareya, qonli balg'am tupurish va konyuktivit uchramoqda. SARS koronavirusi qayergacha yetib bordi? Ushbu rasmdan ko'rishingiz mumkinki, ayni paytda koronavirus yer yuzining odamlar yashaydigan barcha hududiga kirib yetib borib bo'ldi. 2020 yilning 4-aprel holatiga ko'ra, virus yuqtirganlar soni allaqachon 1 milliondan ortiqni tashkil etmoqda. Tuzalganlar soni esa 225 mingni, virusdan vafot etganlar soni esa 56 mingdan ortiqni tashkil etayotgani xabar qilingan. Koronavirus yuqtirilishi bilan bog'liq kunlik natijalarni ushbu Jahon sog'liq saqlash tashkiloti tomonidan taqdim etilgan grafik orqali ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda dastlab ko'k rangda Xitoydagi holat, sariq rangda esa Xitoydan tashqaridagi holat tasvirlanganligini ko'rishimiz mumkin. Dastlab yanvar oyining so'nggi 10 kunligida Xitoyda koronavirus bilan bog'liq holatlar ortishni boshlagan. Bu holat fevral oyining dastlabki 10 kunligida o'z cho'qqisiga yetib, shundan so'ng pastlashni boshlaydi. Mart oyiga kelib esa Xitoydagi holat nisbatan yaxshilanadi, aksincha Xitoydan tashqaridagi holat esa ortib borish sari ketadi. Grafikdan ko'rishimiz mumkinki, mart oyining oxiriga kelib, kunlik koronavirus yuqtirgan bemorlar soni 70 mingdan ortiqni tashkil etmoqda. Shunday bo'lsa-da, hamon koronavirus bilan yuqish holati, ya'ni epidemiyaning o'sishi davom etmoqda. Bu shunday xulosa beradiki, hali hamon virus o'sishda. Demak, bu o'z cho'qqisiga balki 10 kun, balki 20 kundan keyin yetib borar. Shu narsa ma'lumki, virus yoki boshqa bir epidemiyaga sabab bo'luvchi infeksiya qancha muddatda o'z cho'qqisiga yetib borsa, undan tushishiga ham xuddi shunga yaqin vaqt sarflanadi. Ana endi e'tiboringizni COVID-19 pandemiyasi bilan bog'liq o'lim holatlariga qaratmoqchiman. Bizda eng yuqori ko'rsatkich hozirgi paytda Italiyada bo'lib turibdi. E'tibor bersangiz, ushbu grafikda ham bu tasvirlangan Italiyada ayni paytda o'lim bilan bog'liq
foizlar 12% atrofida, undan keyingi o'rinda Eron turibdi 6%dan biroz nisbatan yuqoriroq. Ana undan keyin esa Xitoy, Xitoyda 4% atrofida, undan keyin Yaponiya va Amerika Qo'shma Shtatlari 2,5% atrofida va qolgan davlatlar 2%dan birozgina pastroqda joylashgan. Butun dunyo bo'yicha esa o'lim foizi ayni paytda 5% atrofida. O'zbekistondagi koronavirus bilan bog'liq holat qanday? 15 martda O'zbekistonda birinchi koronavirus bilan bog'liq holat qayd etilgan bo'lsa, oradan mana 2 haftadan ko'proq vaqt o'tib, deyarli 3 haftaga yaqinlashib qolganda, koronavirus bilan bog'liq holatlar, tasdiqlangan holat 221 tani, undan tuzalganlar 25 nafarni, vafot etganlar esa 2 nafarni tashkil etib turibdi. O'zbekistondagi koronavirus bilan bog'liq o'sish notabiiy holatda kechmoqda hozirgi paytda. Demak, bir kun u ko'payib, ertasiga kamaygan holatlar bo'lishi mumkin. Bu epidemiologiyada bir tomondan tabiiy ko'rinsa-da, ikkinchi tomondan demak, virusning epidemiyaning o'z cho'qqisiga qachon chiqish chiqmasligini taxmin qilishda yoki ilmiy bashorat qilishda nisbatan qiyinchilik tug'diradi. Bu holatni 2 yoki undan ko'proq hafta o'tgandan so'ng aniq bir ilmiy bashorat qilish imkoni mavjud bo'ladi. Butun dunyoda koronavirus bilan bog'liq holatlar qanday prognoz qilinmoqda yoki mutaxassislar bu to'g'risida qanday fikrlarni aytishmoqda? Demak, ayni paytda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yoki boshqa bir nufuzli davlatlar yoki ulardagi mutaxassislar tomonidan turlicha fikrlar bildirilmoqda. Demak, quyida o'shalardan ayrimlarini keltirib o'taman. Jumladan, Penn davlat universitetidan Marsiya Boni quyidagicha fikr bildiradi. Qoidaga ko'ra, har qanday infeksiya epidemiyasi o'z cho'qqisiga chiqadi va shundan keyin tarqatuvchilarning barchasi nazoratga olingandan so'ng cho'qqidan pasayish boshlanadi. Ammo hozirgi holatda, ya'niki hozirgi koronavirus bilan bog'liq holatda bu qachon bo'lishini tasavvur qilish qiyin. Shunga demak, qarama-qarshi tomondan esa Xitoy hukumatining katta tibbiy maslahatchisi Chun Nanshan esa agar barcha davlatlar Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining virus tarqalishini to'xtatish bo'yicha tavsiyalariga amal qilinsa, iyun oyiga borib pandemiya yakunlanishi mumkin deb o'z fikrini bildiradi. Londondagi Gigiyena va tropik tibbiyot maktabida Adam Kusharski esa SARS-2 koronavirusi ehtimolki 1 yoki 2 yil davomida o'z demak siklini davom ettiradi deb fikrini bildiradi. William Schaffner esa Vanderbilt universitetidan fikrimcha koronavirus butunlay yo'q bo'lib ketmaydi. Chunki u odamdan odamga hozirgi paytda judayam osonlik bilan yuqib keng tarqalmoqda. Yuqori ehtimollik bilan u mavsumiy kasallikka aylanadi va har yili qaytalanadi deb o'z fikrini yakunlaydi. Koronavirus bilan bog'liq holat to'g'risida bugungi kunda jahonga mashhur bo'lgan mutaxassislar mana bunday fikrlarni bildirib turgan bir paytda, uning qachon yakunlanishi, karantin muddati qachon o'z nihoyasiga yetishi to'g'risida aniq bir ilmiy xulosa aytish juda ham mushkul hisoblanadi. Shunday ekan, ma'ruzam oxirida sizlarning barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Shu bilan birga karantin qoidalariga, izolyatsiya qoidalariga rioya qilishingizni, doimiy ravishda qo'llaringizni yuvib turishingizni iltimos qilib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.